o'simliklar karantini va himoyasi agentligida turkiya qishloq va o'rmon xo'jaligi vazirligi oziq ovqat qishloq xo'jaligi va chorvachilik vazirligi vakillari bilan uchrashuv o'tkazildi unda o'zaro hamkorlikka oid masalalar muhokama qilindi qayd etish joizki ikki davlat karantin xizmatlarining do'stona munosabatlariga o'zbekiston delegatsiyasining joriy yil avgust oyida turkiyaga tashrifi asos bo'ldi aynan o'sha paytda tomonlar tajriba almashish eng ilg'or tajribalarni o'rganish bilim çok... va ko'nikmalarni boyitish imkonini beradigan hamkorlikni yo'lga qo'yishga kelishib olgan edilar o'zbekistonda tagim filialining ochilishi ana shunday platformalardan biri bo'lishi kutilmoqda o'zbekiston biz o'zbekistondagi karantin xizmati faoliyati bilan tanishdik mutaxassislarning muloqotga ochiqligi va sohani takomillashtirishdan manfaatdor ekanligidan mamnunmiz biz 8 yo'nalishda hamkorlik o'rnatishni rejalashtirmoqdamiz bu o'g'itlar va pestitsidlardan foydalanish hamda tuproq tahlili mavjud laboratoriyalarni xalqaro standartlarga muvofiq optimallashtirish va moslashtirish import va eksport yo'nalishida karantin amaliyotini baholash filial ochilishi bilan o'zbekiston dunyoning ko'plab mamlakatlari mutaxassislarini birlashtiradigan o'ziga xos chorrahaga aylanadi turkiyalik mutaxassislar bilan hamkorlik loyihasi besh yilga mo'ljallangan birinchi bosqichda o'simliklar karantini sohasidagi mavjud vaziyatni tahlil qilish shuningdek o'quv seminarlari va mahorat darslarini tashkil etish rejalashtirilgan tomonlar shuningdek kelgusi yilda o'tkaziladigan fitosanitariya va namunali tadqiqotlar to'g'risida kelishib oldilar tashrif davomida mehmonlar markaziy laboratoriyaga ham tashrif buyurib u yerda o'zbekistondagi laboratoriya tekshiruvlari jarayoni bilan tanishdilar Biraz önce büyük bir gezdik laboratoriyada tekshiruvlar xalqaro standartlar asosida o'tkazilayotganiga guvoh bo'ldim yangi zamonaviy uskunalarda malakali mutaxassislar ish olib bormoqda eksportga yo'naltirilgan mahsulotlar hajmi har yili o'sishini inobatga olgan holda malakali mutaxassislarga talab ham oshadi shu sababli hamkorlik dasturida malakali kadrlar tayyorlash ham nazarda tutilgan hafta davomida mutaxassislar o'zbekistonning qonunchilik bazasini inobatga olgan holda rejalashtirilgan loyihalarni amalga oshirish bosqichlarini muhokama qilishadi